Nazira, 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 yuragimni ezma. Buyoqqa ketyapsan, bu yoqqa ket. Tinchlikmi, dada? Qayerga ketyapsan? Shunday bitta chimildiq kirib chiqay. To'xtab tur. Tog'ang Rossiyadan ish topdi. To'yda ko'rding, qancha xarajat bo'ldi. Shularni qoplash uchun ishlab kelasan, o'g'lim. Xo'p, shuni keliningiz olib. Kirib chiqish qochmaydi. Kelganingdan keyin kirib chiqaverasan, xo'pmi? Samolyoting bugun uchadi, bolam. Xo'p, keliningiz bilan xayrlashib chiqay, dada. O'lyapsanmi? O'lgani o'lyapti. To'y. Qayerga ketyapti? Keladi, keladi. Bir aylanib kelsin. A, tezroq kelsin-da, qay bo'lmasa. A, keladi. Dada, shuni Bor dedim. Ayta, mayka bilan turchka olgin bo'ladi. Boshqa narsa olma. Yangilik bormi? O'g'liz Rossiyada bo'lsa, qanaqa yangilik bo'lsin? Qara. O'g'ling eshikanda telefon qilyapti. Assalomu alaykum, dada. Ha, qandaysan, to'y? Zo'r. Ana qo'shnimiz Jo'rabek to'yi men bilan bir kunda bo'lgandi, o'sha farzandli bo'pti. Zo'r bo'pti-ku. Sen u narsalarni o'ylama, sen ishni qilgin, bolam. Shunga men ham borsam farzandli bo'lsammi degandim. Qayoq? Alo, dada, qotib qoldingiz. Dada, qotib qoldingiz. Qotib qoldimmi? Мошенник. Aldab kelmoqchi bo'lyapti. Kiysanlar yaxshi bo'laydi, manimcha. Kelsa sizga yaxshi bo'ladi. Bizgachi? Qarzlarni kim to'laydi, kelin? Yur oldimga tush. E, boshidan qolsa. Quda, nima qilyapsiz, quda? Ha, quda, odam bodam emas ekansiz. O'g'lingizni to'y kuni Moskvaga uchirib yuborib, qizimga oson tutmang-da. Haligacha qaytgani yo'q. Keladi. Nima, qizingizni sabr qilishga o'rgatmaganmisiz? E, sabrni ham chegarasi bo'ladi. Qancha bo'ldi ketganiga? Endi 7 yil bo'ldi-ku. 7 yil qachon qaytadi? Qachon qaytadi? Ha, bir oz qoldi, 5 yilda qaytadi. E, sadqa odam ket. O'g'lim, to'xtang, to'xtang. Ha? Ketaman deyapti xotining. Bizga ham oson tutma, bolam. O'zing gaplash. Ha, jo'natding pul, hozir pul jo'natibdi. Pul jo'natibdi. Qachon jo'natding? E, o'lay odam bo'lmaydi. Bunga pul kerak, pul. O bola kerak emas, yo'q. Yaxshimisiz, dada? Tinchlikmi? Tinchlik emas, bolam. Jo'raqul akangni o'g'li dadasiga mashina sovg'a qildi. A, men ham pul yig'ib qo'yganman, unda qaytaman, o'zim olib beraman. Sen uydan qayoqqa qaytasan? Sen pulni jo'nat, o'zim bilaman qayerdan olishni. A, bozordan olaman. Onlayn ham, offlayn ham olsang bo'ladi. U qimmat emasmi? E, qanaqa qimmat? Baholash xizmati bor. 1 minutda mashinani narxini bozor narxida chiqarib beradi. Endi o'zim borganda краска праска sini ko'rib beraydim-da. Ey, o'zlari servislari, diagnostikasi bor. Ha. A, Viberchi, Viber bormi? E, sen nima deyapsan? E'lonlar bo'limida 10 mingtadan oshiq mashinasi bo'lib ketdi. Yangisi ham bor, minilgani ham bor. Sen pulni jo'nat, bo'ldi. A, men qachon qaytaman, dada? Sen Alo. Yana qotib qolyaptimi? Alo. Obbo. O'chirdimi? Qaytaman deydi. Menga bu buncha qaytishga qiziqadi. Nima poylayapsiz, kelin? Nima poylayapsiz? Oh. Bu bechora ham qiynalib ketdi. Dada, men Rossiyadan keldim. O'g'lim. Bu onaxon kim edi? Bu xotining, bolam. Assalom. Zarami? O'g'lim. Rossiyada soqqani qilding. Endi farzandni qil, bolam. Bechora yigit Rossiyadan pul topib keldi-yu, lekin нормальный zaqchani ham tortib keldi. Ana endi ayting siz, ular farzandli bo'la oladimi?